Ko'rishguncha endi oxiratgacha, xalq seni orting yig'laguncha, sendek bitta inson Favqulodda vaziyatlar vazirligi ham onalar tug'sa-da judayam bir qayg'uga botdi. Haqiqiy qahramon deb tan oladi. Chunki buni ko'rsatgan jasorati, bu judayam katta jasorat. Shuning uchun bu Bobur Mirzoni xotirasi abadiy vazirlik shaxsiy tarkibini ichida mangu yashaydi. Allohi anfa'uhum linnas. Alloh taologa eng mahbub inson insonlarga foydasi tekkanidir degan ekan. Mana shunday xalqimizga foydasi tekkan kishi edilar. Alloh taolo o'zi mana shu kabi savobli ishlarini o'zlariga hamroh qilsin. Qabrlarini jannat bog'chalaridan bir bog'cha qilsin. Oxirating obod bo'lsin, do'stim, yotgan joying nurga to'lsin. Do'stim, qadring juda baland edi-da. Do'stim, sensiz bizga qiyin bo'ldi-da. Do'stim, oxirating obod bo'lsin. Do'stim, yotgan joying nurga to'lsin. Do'stim, qadring juda baland edi-da. Do'stim, sensiz bizga qiyin bo'ldi-da. Do'stim, ishongisi kelmas yuragim hech, ayriliqqa o'zim ko'ndirolmaydi. Onang bir burchakda jim sokin turar, to'kkan yoshin hech kim tindirolmaydi.